Yana sizlarga bo'lgan voqealardan birini aytayim. Yaqinda bir yigit onasi bilan haqiqiy islom Suriya degan, borib jihad qilsak o'lsak shahid ketar ekanmiz degan bir maqsad bilan onasi bilan Suriyaga boribdi. Suriyaga borgan ekan, qarasaki islomning i harfi ham yo'q. Musulmon musulmonni o'ldiradi, iddasi chiqmagan xotinga uylanib oladi. Masalan, bir ayolning eri o'lsa 4 oy 10 kun idda o'tirish kerak. Taloq qilsa ham idda o'tirish kerak. Iddadan keyin nikoh durust bo'ladi. Bugungi kunda masalalarga yetib qo'ya qolay. Suriyada bo'layotgan voqealardan bittasi majburlab bittasiga erga beryapti-da, eri chiqib ketib, "Ering o'ldi, manoga tegasan" deb 200 dollarga, 800 dollar, 1000 dollargacha boshqa erkakka sotib yuboryapti. Bir hafta 10 kundan keyin u boshqaning eri, xotini. U ham chiqyapti, o'lyapti. 10 kundan keyin boshqa erga tegyapti. Mana islom. Biz islom davlatini quramiz, xalifatlikni quramiz degan maydonda bo'layotgan musulmonlarning holati. Shu uchun yaqinda ana u 156 ta olib kelgan suriyalik ayollardan bittasini 4 ta bolasi to'r xil deyapti. To'r xil, bittasini ko'rsang sariq, bittasini ko'rsang ko'zi piska, bittasini ko'rsang ko'zi katta, bittasini ko'rsang qora deydi. To'r xil, ona bitta. Chunki 4 ta eri bo'lgan. Qaysidanligini ham bilmayman deyapti o'sha ayol. Qaysi erimdan tuqqanimni bilmayman deydi. Tuqqanman, birovga erga berib yuborishgan. Bir oydan keyin ering shahid bo'ldi deb yana bittasiga tekkanman, mana shu tarzda yurganman, qo'lma-qo'l. Qo'pol qilib aytganda. Abu yigit bilan ona go'yoki Suriyaga borsak, islom asosida yashar ekanmiz, hamma narsa Qur'on asosida bo'lar ekan deb borgan. Keyin bir hafta 10 kun yashagan. Bir hafta 10 kun yashasa, qarasa faqat bir-birini o'ldirgan, chiqazib yuborgan, aldov bir-birini sotgan, ayollarni deydi bo'yniga nech pulga sotilishini quldorlik qilib qo'ygan deydi. Yoshroq bo'lsa 13-14 yosh bo'lsa 1000 dollar, 18 yosh bo'lsa 800 dollar, 20-30 ga kirsa endi yosh katta bo'ldi, 200 dollargacha ayollar sotilyapti. Keyin haligi ona aytibdiki, "Bolam, qaytaylik. Biz yaxshi niyat bilan keluvdik. Bu yerda islomdan hech qanaqa voqea yo'q-ku. Qaytaylik, bolam." Desa, hali bola ishchilarga kirib olgan ekan-da. Ishchi rahbarlarining oldiga borib, "Onam murtad bo'ldilar. Suriyadan qaytaylik," deyapti. "Xo'p, bu haq islomni qabul qila olmayapti endi. Onam murtad bo'ldi," desa, yaxshi bo'lmabdi. Murtatni jazosi nima? Qilich. Ishchilarni yig'ib, odamlarni yig'ib, onasini murtatlikda ayblab olib kelib, o'z bolasini qo'li bilan o'ldirdi. Bolaga aytyapti, "Sen musulmonmisan?" "Ha, musulmonman." "Murtatni o'ldirish dinda bormi?" "Ha, bor." "Onang murtat bo'ldimi?" "Ha, murtat." "Otda shakallasin." Bola o'z qo'li bilan onani boshini olyapti. Mana islom degan tushuncha shu. Buni ko'rgan g'arbliklar islom meyak qo'y deyapti, shu islom kirmaylik ham, yashamaylik ham, bu bilan qo'shni ham bo'lmaylik deyapti. Bu fitna bu mana shu azizlar. Mana fitna.